Assalomu alaykum, hurmatli bizni ijtimoiy tarmoqda kuzatayotganlar. Bugun biz Qoraqalpog'iston Respublikasi Qorao'zak tumani madaniyat mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli bo'lgan Davurxonmidi? Davurxon. Qurolni hozir biz qaysi Qurol haligi fermer xo'jaligida turibmiz. Ushbu fermer xo'jaligida shu yili 18-sentyabr kuni bug'doy yerga ishlov berilmasdan ekilgan. Ana shu bo'yicha biz hozir Shavkatbek Xoldarovdan ozgina o'zini ma'lumotlarni berishini so'rab qolamiz. Shavkatbek. Assalomu alaykum. Mana shu ko'rib turgan maydonga 2026-yil hosil uchun kuzgi bug'doy 18-sentyabr kuni ekilgan. Gektariga 150 dan 180 kilogrammgacha bug'doy urug' sarflangan. Bu o'sha odatdagi normadan 50-100 kilogrammgacha Qorao'zak sharoitida urug'dan tejab ekilgan. Bundan tashqari shu ko'rib turgan maydonimizga gektariga 100 kilogrammdan amafos birgalikda ekkanmiz. To'g'ridan to'g'ri ekadigan selkamiz orqali. Ya'ni bu degani amafosdan ham mana qator liniyalarni ko'ryapsizlar, o'zi selkani liniyasini. Bu amafosdan ham deyarli 100-150 kilogramm tejash imkoniyatini bergan. Bu yerda yana bitta narsa, ustoz, bu yerda sharoitida yerni kuzgi bug'doyga tayyorlash juda ko'p marta yerga ishlov berish talab qilinadi. Mana bu ko'rib turgan maydonimiz esa o'sha kuzgi bug'doydan keyin yer tinim holatida shunday qoldirilgan va kuzda shu aytgan 18-sentyabrimizda bu yerga to'g'ridan to'g'ri ekkanmiz. Shu yerda o'zida ham 6 martagacha yerga kirib ishlov berishdi soni kamaygan. Bu yerda yoqilg'i kuchi, ishchi kuchi, texnika va boshqa narsalardan ham fermerimiz ancha tejashga erishganlar. Hozirgi paytda bizlarni ijtimoiy tarmoqda kuzatayotganlar shu narsaga e'tibor berishimiz mumkinki, mana bug'doy masalan qatori bir xil chiqqan. Mana butun hamma masalan dala bo'yicha agar qaraydigan bo'lsak, mana 100%. Mana 100% chiqqanda hech qanaqangi bu yerda nima yo'q, muammo yo'q bo'lmaganda, masalan chiqmay qolgan joyi yoki boshqa narsa yo'qda, Shavkat, to'g'rimi? To'g'ri. Murat aka, o'zing ham bir ozgina so'la-da bu yerda ne bo'lgan. Endi kuni bilan yigitlar aytdi barlig'ini. Bizga bu fermerga xaltasiga ekonom bo'ladi. O'zingni ham bir tanishtirib qo'ygin. Men atim O'z Murat, fermerda ish yurgizib ishlayman. Qurol fermerida. Yigitlar orqasida selka olib berdi bizlarga. Xudoga shukr. Shu selkaning shulgar qilmaymiz. Surmaymiz, turmamala basmaymiz. Faqat selkani to'g'ridan to'g'ri o'tgan yilgi bidayning o'rnida ekdik mineki. Xudoga shukr. 100% ko'girdi. Ham selka o'zi 10 santimetr yerga tashlab ketadi. Ustini o'zini ortida nima malasi bor, malasini bosib ketadi. U hech qanday tuxumga yig'maydi. Kichkinagina mana shunday bir urug' tushadigan yoriq bo'ladi. O'sha yoriqda shunday urug' tushadi, o'sha tushgan joyida keyin bunisiga buyog'i nima deydi, ekilib ketadi-da. Keyin orqasidan keyin o'zini molachasi bor, kichkina. O'sha molacha birdaniga bosib nima zichlab ketadi. O'sha zichlab ketishining sababi o'sha urug'imiz boyagi nimasiz birdaniga chiqadi-da, haligi nima deydi? 100%. 100% chiqib ketadi. Urug'day qushlar yeb isrof bo'lmaydi hech qanday. Isrofsiz bo'lmaydi. Har 10 santimetr tushgandan keyin bu izg'arga boradi-da, keyin 100% ko'giruvni imkoniyat bor ekan. Burun 250 gektar ekan bo'lsa, siz aytganda endi 150 gektarni 250 gektardan berdik-ku. Hozir 150 dan berdik. 150 dan 170 dan berdik-da. 100% chiqibdi. Ko'rib qolsa o'zingiz ham bir joydan ekonom bo'ladi, nesa mayga da ekonom, mehnat ham yaxshi. Keyin bu qishda nima burunga qolgan nima o'qitpa buni. O'taq deydi u. O'taqlar ozg'inday bo'lsa ne bo'ladi ekanda, bu iq bo'ladi ekan. Begonotlarda. Begonotlar mana shu yerda nimani namlikni saqlashga yordam beradi. Namlik saqlaydi ham. Degani masalan o'sha suvda ham bu yerda hozir Sherzod bizga suv bo'yicha ozgina ma'lumotlar berib o'tadi. Holat yaxshi, chiqarmadim men. Ishga yaxshi. Siz endi bu yerda qorovulman deyapsiz, mollar kiritmayapsizmi? Yo'q. Yo'q. Mana aytib bersiz. Ha?
Malda tutsa ayamaymiz Toshkentdagilar. Aytib beramiz yaxshilab. Ha, ayting. Ayting-da. Mol tushsa ayamaysiz, to'g'rimi? Shunday, lekin molni men hozir ko'rmadim, mol tushgan joyini bu yerda-da. Mol tushmagan. Kuni-tun shu yerda bo'lganligi uchun ham shu bizga aynan shu hech narsa tushmagani bizga juda ham yoqib turibdi, chunki mana bu yerda qoldiqlar shunday ko'rinib turibdi. Bu haqiqatan o'sha yerga ishlov berilmasdan ekilgan. Mana Qorao'zak tumani Madaniyat va mahalla fuqaroligiga qarashli bo'lgan Qurol fermer xo'jaligida bugun kunimiz nima? 22 dekabr kuni biz mana shu nimani podkastni olib boryapmiz. Bahodir aka, sen ne deysan endi? Sen o'zing bu yerda shu yerda necha yildan beri shu maqsad bilan birga жұмыс істеп жүрсің ғой? Men Qoblan Bahadır, shu maqsad bilan birga ishlaymiz. Shu Qurol fermer xo'jaligida Ravusho ishlayman. Shu yegu boshlab Ko'rdilaring, ha? Avulumizdagi 3-6 fermerni kelib ko'rdi, bari. Shu bo'ladi, yaxshi, sifati, xudo xolisa, yomon emas. Bo'ladi, yaxshi. Sizga qanday qulay tomoni bo'lyapti siz? Qulay tomoni endi расход Ozda? shu oz. Ha. Fermer xo'jaligida ko'p narsa minnet yo'q. Buniki o'zingiz ko'rib turganday buğdayni qalay jinob oldi, sразу. Mana sразу. 18 Ha. o'g'it bilan to'g'im bo'lgani. O'g'it bilan to'gin, ha, bu. Bundan boshqa hech narsa yo'q. Shuning uchun endi bu tomon mana hozir bizga haligi shu suv bo'yicha mutaxassisimiz kelib qo'shilyapti. Sherzod Nizom. Sherzodbek. Assalomu alaykum, avvalambor. Mana ko'rib turibsizlar, o'simlikni o'sishi va rivojlanishini hozir kelayotganimizda ham xuddi no-till emas, an'anaviy usulda ekilgan usullarni ko'rdik, lekin bularda poyalari unchalik uzun emas. Bunga sabab nima uchun desangiz, mana hozir ko'ryapsiz. Bu yerda o'simlik ildizlari qoldirilgan. Bu narsa yerni to'liq qoplagan. Mana o'g'it berilgan va o'g'it berilganligi uchun o'g'itni befoyda sarflanishi oldi olingan. Nimani hisobiga desangiz, o'z-o'zidan o'tgan yilgi o'simlik qoldiqlari bu yerda nima bo'lib turibdi. Undan tashqari, o'tgan yilgi qoldirilgan o'simlik qoldiqlari yerda bo'lganligi uchun bu suvni tutib turish qobiliyatini kuchaytiradi. Bu degani kam sug'orish bilan ko'proq nima hosildorlik olish mumkin. Hozir bu yerda mana biomassalari ham katta bo'lib turibdi, boshqalarga solishtirganingizga qaraganda. Sababi nima desangiz, bu yerda o'sha tuproqdagi nam zaxirasi katta bo'lganligi va o'simlikning mana shu azotli o'g'itlardan foydalanish koeffitsiyenti kattarib borayotganligi sabab bo'lgan. Yana shunaqangi bir ko'rsatkichlar bor qishloq xo'jaligida. Bu dala nam sig'imi deydi. Dala nam sig'imi o'sha maksimal darajada suvni tutib turish qobiliyati. Bu narsa o'lchib ko'rgan tadqiqotlarimizga ko'ra o'sha no-till qilingan dalalarda katta bo'lar ekanda. Sababi nima uchun desangiz, sababi mana shu o'simlik qoldiqlari yerga aralashgandan keyin xuddi machalkaga o'xshab turib suvni o'zida shimib turar ekan. Shuning uchun oldi boshqa misol uchun Qashqadaryoda, lalmikor yerlarda qilingan dalalarda hosildorlik karrasiga ko'proq bo'lyapti-da boshqalarga qaraganda. Nimaga desangiz, mana shu o'sha o'simlik qoldiqlarini tushishi sabab. Bundan tashqari zichlik degan narsa bor. Zichlik. Tuproq zichlik. Tuproq zichligi buni o'lchab ko'rganimizda biz hajm og'irligi deymiz. 1,2 gram taqsim santimetr kub. Ya'ni 1 metr kub tuproqda 1,2 tonna tuproq bor-da. Lekin dalaga ishlov beriladigan joyga qarasangiz, bu 1,35 1,4 tashkil qilyapti. O'zi manbalarda aytiladiki, agarda bu zichlik ko'rsatkichi 0,1 gram taqsim santimetr kubga oshsa, donli ekinlar hosildorligining gektariga 200 kilogram, ya'ni 2 sentnerdan nima pasaytirar ekanda. Shuni hisobiga ham hosildorlik oshishiga bu narsa olib keladi. Mana bu bugun dalani ko'rib turibsizlar holatini. O'sha no-till qilib yerga ishlov bermasdan turib ekilgan dalalarda hozir u yam-yashil bo'lib turibdi. Har bitta qator umuman xatosiz darajada to'liq chiqqan. Buni o'zlaringiz ko'rib turibsiz. Odamlar aytmasin.
Ha, Sherzod. Aha. Ha, rahmat. Mana endi yana bitta narsa, mana Sherzodda juda ham yaxshi aytib o'tdi. Mana o'simlikda o'sha tuproqdagi boyagi tuproq zichligi yaxshilanishi yoki bo'lmasa umuman shu nimalarni oziqalar. Keyin yana bitta narsa borda, bizda ko'pincha shunday bo'ladi. Murod og'a, bizda shunday deb aytadi-da, ular aytadi, mana bu shudgor qilamiz deydi-ku, shudgor qilgan payti bular tuproq strukturasini buzadi. Tuproq strukturasini buzadi. Biz bu yerda tuproq strukturasini buzmasdan biz nima qilamiz? Biz shudgor qilamiz. Qanday qilib shudgor qilamiz? Biz bu yerda mana hozir ko'rib turganlaringizda mana bu o'simlik qoldiqlari, har bir o'simlik qoldigini o'zini ildizi bor. To'g'rimi? O'sha ildizi boyagi kerakli chuqurliklarga u kirib boradi. Kerakli chuqurlikka kirib bor degani u shudgor qilyapti. Ana ko'rdingizmi? Biz bu yerda nima qilyapmiz? Biz tabiiy shudgor qilyapmiz. O'sha o'simlikni o'zini qoldig'i ildizlari bilan. Men nima bilan emas, temir bilan emas. Ana shunday. Shuning uchun ham bu yerda asosiy nima deydi, yutuqlarimiz ham mana shu. Keyin bu yerda endi mana bug'doy bo'libdi, nasib bo'lsa kelasi yilga biz endi bu yerga mosh ekamiz, Murod aka. Mosh ekamiz, mosh ekib, keyin buni mosh ekib, dukkak ekinlarida agar biz almashlab ekish tizimiga qo'shadigan bo'lsak, bu yerda yana ham yaxshilanadi tuproqning boyagi g'oqligi, strukturasi yaxshilanadi. Biz nima qilayotgan bo'lsak, bular barchasi o'sha tuproq yaxshilanishiga va asosiy bizni eng birinchi maqsadimiz fermerlarimiz daromadi oshsin. Xarajatlarni kamaytiraylik, ishlab chiqarish xarajatlarini kamaytiraylik va shu orqali biz fermerlarning daromadini oshiraylik va hosildorlikni oshiramiz. Hosildorlikni oshirish nafaqat boyagi har kuni gektardan misol uchun 6 tonna, 7 tonna oldik emas, biz boyagi tuproqni ham hosildorligi, tuproqning unumdorligini oshirish bo'yicha ishlarni qilyapmiz-da. Shuning uchun biz o'ylaymizki, mana Qoraqalpog'istonda bu ilgaridan ham juda ko'p ishlarni qilgandik, lekin bu yildan boshlab biz haqiqatan o'sha eng Qoraqalpog'istonni nima deydi? Orqa tumani ahvol juda ham yaxshi emas, mana suv bo'yicha ham boshqa tomonlardan ham unumdorlik pasayib ketgan, boshqalar shu orqa tumanlarida, masalan Qorao'zak tumanida ishni boshlaganimiz, shu orqali biz boshqa fermerlarga, orqa tumandagi fermerlarga ko'rsatmoqchimizki, yo'q, sizlarning sharoitlaringda ham 6, 7, 10 tonnagacha hosil olish mumkin. Lekin sizlar mana shunday texnologiyalar qilishlaring kerak, yerga ishlamasdan ekish kerak. Undan tashqari biz hali nima bu yerda Sherzod nima bilan, Maqsad bilan, nima bilan, Murod aka bilan, Bahodir akalar bilan biz so'ylashib turamiz. Keyinchalik o'sha haligi turli xil haligi mikroelementlar berish bo'yicha, suspenziyalar qilib, bargdan oziqlantirish bo'yicha ishlarni ham hammasini shu dalada olib boramiz va sizlarga bundan keyin ham to'liq bu bo'yicha ma'lumotlarni berib turishga harakat qilamiz. Bugun sizlarga 2025-yil 22-dekabr kuni Qoraqalpog'iston Respublikasi Qorao'zak tumani Madaniyat mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli bo'lgan Qurol fermer xo'jaligidan ekilgan, yerga ishlov berilmasdan ekilgan bug'doy dalasidan sizlarni barchalaringizga salom aytib qolamiz. Bizlarni ijtimoiy tarmoqda kuzatingizlar va kuzatganda nimalarni qanday yozsin Sherzod? Yaxshi kommentariyalar. Yo'q, yaxshi kommentariya demaymiz. Mayli, tanqidiy kommentariya ham bo'lsin. Faqatgina boyagi odob, axloq doirasida bo'lgan. Mutaxassislar bizga agar tanqidiy fikrlar bildiradigan bo'lsa, biz ularni barchasini qabul qilamiz. Lekin mutaxassis emas, umuman qishloq xo'jaligini tushunmaydigan odamlar gapiradigan bo'lsa, ular bilan biz unchalik kelishmaymiz. Shuning uchun ham shu savol javob yoki bo'lmasa fikr mulohaza berganingizda nima deydi, mutaxassis sifatida fikr mulohaza bering, biz ularga javob berishga tayyormiz. Katta rahmat barchaga.